می خوردن. Elektrokar olgandan keyin shunaqa zaryadga turishni ham o'rganish kerak ekan. Zaryadga tiqishni o'zi ham bu bitta istoriya, ya'ni bitta tarix ekan. Lekin bugun mana xudo xolasa, ya'ni bundan oldingi obzorda BYD-da zaryadkasi kam ekan, polni bosmabsizlar deyildilar. Shunga bu mashinamiz ham yangi bo'lgani uchun ozgincha zaryadga qo'yamiz, xudo xolasa, undan keyin sekin mashinani olib chiqib bosish boshlaymiz. Mashinamizni faqat zaryadga olgunicha sizlarga sekingina salonni tushuntirib o'tamiz, xudo xolasa. Hozir BYD Son Champion avtomobilini ichida o'tiramiz. Flagship Plus 605 km yuradigan, 218 soat kuchi, 330 Nm, ya'ni aylantirish kuchiga ega bo'lgan avtomobilni ichida o'tiramiz. Так, bu yoqda okeylar, mana mashinamiz zavod qilinmagan, lekin bu yerda klimatimiz ishlab turibdi. Elektrokarlarning eng zo'r tomoni, ya'ni shu mashinani zavod qilsangiz, qilmasangiz ham klimati shunday ishlab turadi. Va bitta eng katta minus tomoni elektrokarlarda, ya'ni bu yerda mashinada DVS, ya'ni benzin yonadigan, benzinni ishlatadigan mashinalarda bir sizlar pechkani yoqqaningizdan keyin ozgincha qizish kerak bo'ladi, to'g'rimi? Lekin bularda shunday issiq chiqadi. Bunisi yaxshi, lekin bularning issig'i, issiq havosi spiral orqali isitilgani uchun mashinada, ya'ni quruq issiq chiqadi. Bu mashinani misol uchun bundan oldin elektrokar haydagan ekan va hozir ham shunga amin bo'ldim, shu bularning issig'i sal boshqacharoq issiq, DVS-larnikida esa sal boshqacharoq issiq chiqaradi. Buni haydagan insonlar bittada tushunadi. 2024-yilgi mashina, bu mashinani akalar bizga GSR Group, ya'ni GSR Group hammamiz bundan oldin ham aytganmiz va hozir ham aytamiz, O'zbekistonga Sip Tashkent qilib olib kelib berishadi va undan keyin esa xuddi shu mashinalar naliche turibdi. Yangi mashina edi, lekin sizlar bilan mazaq qilib bosamiz, mana hozir zaryadga turibdi, 5% zaryadga bo'yapti. Mana monitorlardan ko'rishingiz mumkin. Уже bu BYD mashinalarda o'zi ishlatilmayotgan har bitta narsamiz o'zi juda aqlli. Xuddi shu monitorimizga 12.5 dyumli monitor qo'yib qo'yilgan. Bu yerda ham, ya'ni display qo'yib qo'yilgan. Bu displeyimizga esa sensorni emas, oddiy display qo'yilgan, ya'ni tabloni o'rniga ishlatilgan. Rullari juda ham mnogo funksionalni. Bu yerda ya'ni adaptivni cruise kontrolimiz ham bor va 360 kamerani xuddi shu joydan yoqsak bo'ladi. Mana ishlayapti 360 kamerani batareyaga zaryadga turibdi deyilyapti va shunga o'xshagan narsa bemalol ko'rishimiz ham mumkin. Mana okeylar yon tomoni, oldi tomoni, mana esa orqa tomoni. Orqa tomonda hozir zaryadga turganini ko'rib turibsizlar. Uni olamiz, ekranimizga mana bunday qilsa ham bo'ladi, okeylar. U rulni o'zidan, BYD L'da bu narsa yo'q edi, lekin BYD Song Championda xuddi shu narsa bor. Yana bitta narsa, avtomobilni har doim nomini aytayotganda adashish kerak emas. Bu mashinamizga BYD Song Champion deyiladi. Song Plus Champion deyilmaydi. Song Plus u eski avlod qolib ketdi. Song Plus qolib ketgan uje, bu esa BYD Song Champion degan avtomobil va buni komplektatsiyasi Flagship Plus 605 km yuradigan, ya'ni eng maksimalni yuradigan va eng maksimalni ot kuchligi bu yerda turgan batareykalarning hajmi 87 mi 84 kWh deb adashmasam. Motorimiz ham bu yerda yaxshi, uje kattaroq motor turibdi. Past tomonidan bitta kelamiz. Bu yerda deflektorlar joylashgan va deflektorlardan keyin bu yerda ko'rib turgan bo'lsangiz, mana ikkita simsiz quvvatlash tizimi bor. Ya'ni sizni o'z shoferga ham va passajirga ham xuddi shunaqa bemalol telefoningizni tashlab qo'ysizlar, beshprovodni zaryadga deyiladi. Narsalarimiz bor. Bu yerda mod, ya'ni sportivni rejimga o'tkazasizlar. Ko'pchilik so'rayotdi, qatdan o'tkazadi elektrokar. Mana mana shu mod degan yozuvdan sportivni va oddiy rejimga xuddi shu yozuvdan o'tkazinglar. Selektor AKPP degan narsa, ya'ni shu korobkani selektor o'tkazadigan narsa. BYD-da menga to'g'risincha eng yoqadigan mashinaniki BYD-niki yoqadi. Ko'rib turgan bo'lsangiz, xrustaldan qilib juda ham chiroyli qilib ishlangan. Va bunda hojani haydab ketayotgan boshqa joylar ham bor. Bularni ham ko'rsatib ketamiz. Bu vizualni ko'rdinglar, mashina oldi tomon bu mana bu yerda ko'rasizlar, o'kalar ush mashina juda aqlli bo'lgan ekan, ular hamma sensor bo'lib ketgan ekan. Mana bunday qilasizlar, sensorda bitta shtorkasi yopilyapti. Bu yo tomonda uje mana bu yerda panorama lukni ochadigan joy, lekin biz hozir lukni ochmaymiz. Ko'chada yomg'ir, okeylar, yomg'ir bo'lsa ham, lekin avtobus sizlar uchun video olishdan charchamasa, hozir shu videolarni olamiz. Bu yo tomonda uje okeylar, ya'ni RGB podsvetkadan qilingan juda ham zo'r podsvetka. Bu 12 xil rangga o'zgaradi. Ko'k rang va bundan oldin yashil rangga yonib turdi, qizil rang ham bo'ladi, oq rang, mana golubboy tsvet, ya'ni golubboy tsvet deganda o'zi
havo rang chiroyli rang, lekin ko'pchiliklar hozir bu narsani noto'g'ri, ya'ni fikrlashni boshlashadi. Lekin havo rang o'zi chiroyli rang. Bu bizni okalar bizni to'g'risini aytib aytganda biz unaqa bollamas, biz normalni mujiklamiz. Masalan, Mametda 2 ta patsakanniki bor va Champion Cobalt kalti turibdi. Teslalarga o'xshab NFC, ya'ni xuddi shu karta orqali avtomobilni ochib yopsangiz bo'ladi va xuddi shu karta bo'lsa mashina yuraveradi bemalol. Kalt uje kerak emas. Masalan, mana kalt uje tarixda qoldi. Odamlar bo'lardi, kan mana bunaqa olnaniq chexol taqib, keyin undan keyin mejikalarni osib olishadi-ku, uje unaqa narsalda u tarixda qolib ketdi. Okeyle çoğunsam uje ama vashin kaltan kotar yürümesen telefonunu uzdan başkarı bir uçup da çünkü bu bivadini khan telefonunu uzdan açıp yapsa böyle de bunlar funksiyonları khan bor. Orka kısmı gelin bitti oturdu bu da yani orkası da khan ve oldu da khan mamum sizin namızı yatardı uluğu ile kendişmesem. İzlegenge tali yardı gen makal bari kuddu şu makal gel raya kılıp hem de kalıyla bana hem de tartesle arkonçası sürüdü arkonçasını tartışıyla bunda yığılıyordu okeyle bunda klasıyla kalı gen palajeniyle tek kısıkıp oturuşuyla yani mümkün bir kılın beli ağrıydıgan böyle dükün inşallah oşalı uçun bunda klamızı ve en akırki palajeniyiz yatadıgan lijacı palajeniyi apkip koyamızı. Mamunda bitta padlakotnik uchirganimizdan keyin bu yerda uje juda ham joy qotdi. Panorama lukni shishasini bitta ochib qo'ysanglar, bu yerda dabudi tsvet bo'ladi va yarki joyda ketasizlar. Tepalarimiz qora materialdan qilingan, lekin har bittani mana shu joylarimizni o'zi olib mana bitta rejimda yonadi. Mana xos saslab bu yonyapti, bitta qo'lim bilan tesam yarkiroq yonadi. Mana bitta slabroq yonyapti. Yana bitta yarkiroq yonadi. Hamma eshiklar yopilgandan keyin shu svetlar ham o'tishadi yoki oldindan podsvetkani o'chirib yoqsa bo'ladi. Orqada juda ham joy ko'p bo'lgani uchun okalar mana bemalol yotib ketishingiz mumkin. Endi bu videoni ko'pchilik aytishyapti. Bizani videoni faqatgina erkak kishi emas, ya'ni ayol kishilar ham ko'rar ekan. Hurmatli obunachilarimiz deymiz. Bizani videoni ko'rayotgan insonlar mana son plus olmoqchi bo'lsangiz, orqada joy juda ham ko'p. Ya'ni mana bo'yim 186 bo'lib, sizni yana oxirgacha surganimda, spinkani yotqizganimda bemalol o'tira olaman. Bu yoqda oldida ham orqa ham charmli dizayni qilingan, hech qanaqa alikantara ishlatilmagan, lekin dizaynni ko'rsangiz juda ham chiroyli. Bu mashina hozirgi kunda Xitoyda ishlab chiqarilgan avtomobillar ko'pchiligi yomon desa ham, lekin okalar men sizlarga aytaman, mashinalar yaxshi. Bu BYD Song Champion, lekin men to'g'risini aytsam, boshda chiqqanda Song plusi o'zi juda xunuk mashina o'xshaydi. Oldi tomondan orqasi yaxshi bo'lsa, lekin oldi tomon xunuk o'xshirdi. Lekin Championni ko'rinishi juda ham aqlli, chunki uje bunda dizayn savremenniy vidga ega bo'lgani uchun avtomobil oldi tomondan juda ham chiroyli ko'rinadi. Orqa obshivkamizga kelsak, botlarimiz tepamizda koja, xuddi shu o'rtamizda RGB podsvetka bo'lib yonadi, uni monitordan yoqishimiz mumkin. Bu o'rtamizda plastik, bu yerimiz ham koja o'kiraman. Qo'limizga tegadigan joylarni hammasi koja qilib ishlangan. Ruchkalarimiz alyuminiy emas, pad alyumin qilingan. Buni ham har doim bilib qo'yilishdi, bu yerda alyumin ishlatilmagan, chunki mashinaning narxi unaqa qimmat mashina emas, ya'ni Xitoyda qaraganingizda bu mashina qimmat bo'lmaydi. Bizga kelganidan keyin ozgina yo'l haqqi bor va undan keyin 12% MDS bor. Yana bir bora aytamiz, okalar, xuddi shunaqa mashinalar v nalichi kerakmi yoki sizga SIP Tashkent kerakmi? Biz GSR Group deb yozib qo'yganmiz. GSR Groupga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. GSR Group O'zbekistonga eng arzon SIP Tashkent mashina olib keladigan grupplardan bittasi. GSR Group degani Buyuk Ipak yo'li gruppasi degani. Anglizchada nima deb aytiladi? Shuna GSR shunda pastga yozib qoldirasizlar, biladigan insonlar bo'lsa. 19% bo'ldi, lekin tez zaryadga, tez quvvatlash tizimida xuddi shu mashinalar o'zi yarim soatda zaryadga bo'ladi deb aytilgan. Bu kelganimizga menimcha hali 10 minut 11 minut bo'lgan bo'lsa, uje 18% zaryadga qilib bo'ldi mashinani. O'zi zaryad quvvati o'zi deydi 4% mi 5% kelganimizda. Hali ham turibmiz, yomg'ir deydi. Yor. Ne, sizlar bilan gaplashib turibmiz. Voy bo'ldi. Ulug' ketdi. 40% dan o'tib ketdi, garoch 40% dan o'tdi. Nechi kilometr? 50263 kilometr yursangiz bo'ladi. Ya'ni 44% bo'pti. Vuh, ha, hal oxirgi uchun to'g'ri. Vuh, nuh. Atang BYD-larni bir marta takva qaytib ko'rishlik joyi ekan, o'rta buni. Sizlar ham qaynab ketyapsizlar, men kelib kutib bizani. Yo, mana 50 ming so'mga, xudo xolasa 44% bo'ldi va 263 km beryapti. Biz sportivniy rejimda ketyapmiz, xudo xolasa. Biz haydab yurgan mashinani to'g'risini qilib aytamiz, ya'ni bu Xitoyning o'zidan kelgani uchun. Endi bu misol uchun mana dvorniki sal pal yaxshi ishlamayapti. Mana artayotganda ahamiyat berayotgan bo'lsanglar, dvorniki sal takoy mana mashinada qoldirib ketyapti, deshmasam. Mana mashinasi chiqib ketyapti. Mana Mametda mana ko'rdingmi, mana bu yoqqa qachon artish kerak, lekin mana mashina qachon artyapti, ya'ni bir qarich joy qolib ketadi. Bu degani dvornik o'zi yaxshi emas ekan degani. Nu mashina surishi mana ketdi. Vuh, takoy, vuh, takoy, vuh, jonim mani.
Yönden ne istiyorsun? Yönden ne? Yönden o forama rolları izlenen de mahcudun hatun kovdu ki yani hatun ki o işimi kaydı. Yani çünkü ona kıymıyoruz. Kaynatamam kovdu. Ha, maşnamız 218 saat küçük ege. 330 kuruş yaşı moment kurdu şu maşnamızı. Hazır payıda kaydıp ket olma. Lekin 218 saat küçük bağ mı degen soru altı atken bu ise bağır hake on kere. Maşnamızı zavoddan berilgen. Yani dvorniki bu ya da uş dvorniki. Yani uşa bitti muzda mençi muzlagen bu ise kere. Dvorniki uşan için şuna kadar kovdu. Zavodun uzdan 8 tur yürü diyor maşna. Lekin hazır ben yürüp ket olmamızı 8 turge okşa vardı. Ben hazır kadar budur joydan otamızı. Son plusla da, ben kaydedenimde son plusla ve BYD Han sal joskira maşına hesaplanırdı. Yani salpal ağırra, yani ağırra yürümeydi. Yürgende salpal takır tukur ağızlar var idi. Lekin bula uca, yani bunun alını el kaydedim. Ben de çimpiyon kaydedikken bulsam. Çimpiyon kaydedikken paytımdım. O kele torşun etsem, uca kaydedip getirse uca Nemetski hafta brand kökşeydi. Nemetski hafta brand. Çünkü nemisle fakat ki upravleniyasi buna ahamiyet beradi va keyin undan keyin podveska sobrinnis, ya'ni podveska juda ham mustahkam podveska qilinganiga o'xshayapti ana. Voh takoy, no. 100 oshib ketdi, akala 100 oshib ketdi lekin. Nu biz o'sha kuni BYD L zaratga qilmaganimizda hozir bekorga zaratga qilmagan ekanman, devonman. Chunki L ancha aqlli yurish kerak edi. L bundan ancha aqlli yurardi ham. Çünkü toru uç otdu akıllı. Bu da 8 tor maşınımız bu sevmeyken 8 tor da cüdü cüdü zor yurttu. Cüdü hem akıllı yurttu değil mi? Hadi bitti nur soğuk koramızı, sal maşalarımızı tarqiydi. Evvel inken yok amızı. Bismillah deyimizi. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3. Vah, davay maşınımızı yoldan bir dakika sakrat otdu. 100. Neç sekund bo'ldi, akala? Neç sekund bo'ldi? Qani, ko'ringlar, mana shu neç sekund bo'ldi? Kommentariyda yozinglar. 8:04 bormi yoki yo'qmi? Yomg'irli pogodada zatsep mashina yo'ldan bu yoqqa sezayotgan bo'lsanglar, mashina yo'ldan bu yoqqa sakrab yuribdi. Nima uchun deganda, chunki mashina zatsep bunaqa yaxshi bo'lmayotgan uchun xuddi shu sakrab yurishlar bo'yapti. Lekin mashinani mana haydab ketayotganingizda, hozir biz sportivniy rejimga ketamiz. Normal rejimda to'g'ri bundan sekinroq yuradi. Daje, ya'ni biz tekshirib ko'ramiz. Normal rejimda ham bitta nursa, ko'pchiliklar aytishadi, sportivniy rejim bilan normal rejim farqi yo'q deganlar uchun xuddi shu narsani tekshirib ko'ramiz. Qani farqi bormi yoki yo'qmi? Yoki prosta marketing uchun sportivniy rejimni prosta yozib qo'yilganmi? U narsani ham tekshiramiz. Bittasi telefon qilib so'rayotdi. Aka dedi, men trekerga pul to'lagan edim dedilar. Trekerga pul to'laganimni men qaytarib oldim aka. Nima uchun deganda ham birinchidan qop ketdi chiqishi dedilar. Ikkinchidan hamma mashinani yomon deyotgan uchun shu mashinaga pul to'lab qo'yganimni qaytarib oldim. Endi otamga mashina olib bermoqchiman. Qanaqa mashina olib bersam bo'ladi deb savol berdilar. Men ularga aytdimki, aka dedim, siz elektr olmoqchimisiz yoki DVS yoki benzinmi shu desam. Endi qaysi birini maslahat berasizlar? Men aytdim ularga hozirgi kunda dedim, ko'rib turibsiz, benzinlar narxi misol uchun bunaqa bo'lib turibdi. Benzin narxini misol uchun bir xil insonlar bor, benzin narxini farqi yo'q. Puli bor insonlar ko'p, unaqalari hozir Toshkentda ham, O'zbekiston bo'ylab ham juda ham ko'p. Hozir mana bizlarni ham shunaqa insonlar ko'rib o'tiribdi. Puli bor insonlar ko'ryapti. Hammamizda pulimiz bor, alhamdulillah. Eng glavniy boyligimiz ota-onamiz. Shuni esingizdan chiqarmanglar va Alloh bergan iymonimizni birinchi o'rinda turadi. Undan keyin men ularga aytdimki, aka dedim, agar dedim, misol uchun benzin hozirgi kunda men sizga maslahat bermayman dedim. Nimaga deydilar? Chunki sifatli benzinni o'zi topish qiyin, bu birinchidan. Ikkinchidan benzin olganingizdan keyin sifatli benzin topolmaysiz, topolmaganingiz uchun keyin borasiz, siz propan qo'ydirasiz yoki metan qo'ydirtirasiz dedim. I propan metanga kelganda biz propan metan joy ochganmiz, Instagramga o'tsanglar bemalol ko'rishingiz mumkin. Qatlada lokatsiyasi va biz o'zimizda detailing ochganmiz, detailing. Men polirovka, keramika shunaqa narsalar ham kerak bo'lsa bemalol o'zimizga kelaverasizlar. Xudo xolasa Instagramga o'tasizlar va bilasizlar qattaligini telefon qilib bemalol kelaverasiz. Mayli bu maslahat bermayman. Bundan 1 yil oldin ham so'raganingizda dedim, "Moshma maslahat berardim, lekin hozir kunda maslahat bermayman" dedim. Nimaga deganda shu benzin sifatligini topib bo'lmaydi aka dedim. Ha, to'g'ri dedilar. I aytdilar, qanaqa mashina olsam? Men aytdim, aka BYD Song Plus oling dedim. Ya'ni bundan oldingi Song Plus, ya'ni chempionni ukasi. Bu chempion akasi bo'lsa, Song Plus ukasi buni. Bundan kattasi, ya'ni L bo'ladi. Buni L ham obzorini qilganmiz. L lekin obzorini bemalol ko'rishingiz mumkin. Xuddi shu L ham bor, lekin bu chempion video bo'yicha Song Plus bilan L ni orqasida, ya'ni o'rtasida turgan avtomobil hisoblanadi. Saloni Song Plusga qaraganda ancha yaxshiroq va saloni bo'li savremenniroq. Monitorlari ham razmeri bir xil bo'lsa ham, lekin buni ishlashi sal boshqacharoq. Ya'ni bu yerda programma obezpecheniyasi sal tezroq qilingan va monitor ham boshqa ishlatilgan. Mashina tsilim ancha aqlliroq. Bu yerda tarpetkalarni mana ko'rish, okela ko'ryapsizlar, ko'rish.
koja, hamma yog'i koja. Olamizni boyitgan mod degan knopkamiz mana sport edi. Normalga qo'yamiz. Eco da turibdi. Mana bu uje qorli yo'llarga bunimiz sport boyidagi mana normalga qo'ydik. Normalga qo'yib turmay nuqta xolisi bismillah deb qan bitta bosib ko'ramiz. 0 so'sini ko'ramiz. 1 2 3. Ya boyidagi bo'lmayapti akalar. Men boshidan aytishim mumkin boyidagi bo'lmayapti chunki boya uje qo'zg'alish o'zidan chimchi qoruvdi. Bu 100 bo'ldi uje. Va necha sekund bo'ldi akalar, uni ham bemalol kommentariyga kirib yozasizlar. Nima uchun ko'pchilik so'raydi deb bizdan? Nima uchun deydi kommentariyga kirib yozasiz deydi. Bu ani videoni, ya'ni nima bo'ldi, obxatini ko'paytirish uchunmi yoki misol uchun nima uchun yozinglar deb aytasizlar. Akalar, endi boshqalarga men boshqalarga javob bermayman. Men o'zimga javob beraman. Men sizlarga aytaman, videoni minus tomonlarini yoki bizani misol uchun qo'shib qo'yotgan ishimizni minus tomonlarini yozsanglar, ya'ni keyin inson o'zini ustida ishlash degan narsa bor. Har bitta inson o'zini ustida ishlasa yaxshi bo'ladi. Shu o'zini ustida ishlash uchun, ya'ni atrof muhitdagi bizni o'zimizni ko'ra ulug' ko'ra olmagan narsani, men ko'ra olmagan narsani, montaj paytida men o'zim ko'ra olmagan narsalarni sizlar ko'rishingiz mumkin. Chunki sizlar bizani nima deb obunachilarimiz, sizlarning fikrlaringiz bizga muhim bo'lgani uchun biz sizlarga aytamiz, kommentariyda yozib qoldiringlar deb bekor bu narsa aytilmaydi. Kommentariya bekorga chiqarilmagan, ya'ni xuddi shu videoni ya'ni izohlash, siz o'zingiz fikringizni izoh, har bitta inson o'zining fikri bo'lganidan keyin biz demokratik respublikada turamiz-ku. To'g'rimi? Olasizlar, o'kela mana mana shu mashinani xudo xolasi Instagramga podpisatsiya qilib qo'yasizlar va kommentariyada kirib bog'lasiz, tashlasizlar, ya'ni shu xuddi shu mashinani buyuk bilan tashlashtirib ko'ramiz. Buyuk to'g'ri, buni klassi emas, buni klassi ancha banalroq, mashina ancha aqlliroq, lekin tortish nisbatan menimcha buyuk buni yeb qo'ydi. Chunki men buyuk ham haydaganman va buni ham haydab ketaman. Buyuk ancha aqlliroq menimcha. Buyuk. Ya'ni yamali yo'l bo'ladimi, tekis yo'l bo'ladimi, hamma yo'ldan yurib ko'rish kerak. Chunki mashinani siz sotib olganingizdan keyin mazax foydasiz kerak, mazax foydasi uchun o'kela mashinani addushi tekshirish kerak. Mana bitta kolodjis usta. Ovoz yo'q akalar. Bardurga chiqib ko'raylik. Qani bardur? Mana mana shunda. Mana shunga. Ha, mana shunaqa qilamiz akalar. To'g'risi shunaqa qilamiz. Nima uchun qilmas ekanmiz? Qilamiz. Ha, to'g'ri kamerada. Ko'rinmoqda, tashqari chiqibdi, ko'ramiz akalar. Mana shu kiyimni o'zida tashqari chiqibdi, ko'ramiz. Hozir sarvuj qoralashayotgan ekan, mana yarim tomonni barjurga olib chiqdik, yarim tomoni yerda turibdi. Lekin mashina turgani bilan, misol uchun mana hech qanaqa nimasi bo'ladi. Bitta narsa bu ko'pchilik mashinalarda ko'p narsasi bo'ladi. Zazor o'ynab ketadigan odati bo'ladi. Chunki zazor o'ynab ketdi va eshik ochib yopilish qiyin bo'lib qoladi. Bunda ko'ramiz akalar mana. Hech qanaqa zazor degan narsa o'ynagan joyi yo'q akalar. Tekis turibdi zazorlar. Hamma zazorlar juda ham tekis turibdi. Bu yo tomonni qaraysiz ham tekis turibdi. Chunki mashina sal qishagandan keyin agar avtomobilning bazasi yaxshi qurilmagan bo'lsa, lanjeronlar yaxshi bo'lmasa, bazasi sekin-sekin qishayib ketishni boshlaydi. Lekin bunda unaqa emas, mana. Ko'ryapsizlar? Mashinaning eshigi ham, eshik ochgandan keyin mana bitta o'zi polojeniz turg'izib qo'ysiz, mashinaning eshigi mustahkam turibdi. Ya'ni bu degani mashinaning eshigiga orqa qarab ketmaydi, chunki pastli tomon ketyapti-ku bu, to'g'rimi? Shunga pastga tushgani bitta ko'ramiz. Oldi tomonini ham, orqa tomonini 235R50R19 diski balon bilan jihozlangan va oldida ham, orqasida ham disk bitirmiz. Oldi tomon ko'rinishini bitta ko'ramiz. Mana shu turishini bitta ko'rinishini ko'ramiz. Chempion, bu chempion. Ko'rinishi ham chempion. Men to'g'risini aytsam, ko'rinishi juda ham menga yoqadi. Savremenni, takoy hechnik. Hechnik kinosini ko'rgan bo'lsangiz, o'sha hechnikka o'xshab ketadigan kino, ya'ni hechnik bo'ladi-ku. O'sha chujoy hechnik degan kino bor. O'shdan ikkita kliklari chiqadigan. Xuddi o'shunaqa hechnik qilib qo'ygan. Chunki mana tepalarda ham tish chiqib turibdi, mana bitta ham tish chiqib turgan joylari bor. Buni avarenkasini yoqsangiz, avarenkalari ham tepadan yonadi mana. Hozir bitta narsani ko'rsataman. To'liq faralarini ham yoqib qo'ydik mana. Pastda bu yoqda. Akalar, ya'ni yon tomon yorituvchi chiroqlaringiz, ya'ni bakovoylarniki xuddi shu joyda bo'ladi. Avarenkamiz ham yoqib turibdi. Faralarimiz ham juda ham chiroyli ishlangan. Mana faralarni ham bitta ko'rishingiz mumkin mana. Ko'ryapsizlar, akalar, live rejimda qilib sal qora ham yog'ibroqdi, lekin biz sovuq bo'lsa ham sizlar uchun video olamiz. Tepada faralarimiz, blizhniyniki, mamet dalniyniki. Bu yoqda esa, ya'ni kunduzgi yorituvchi chiroqlari, o'sha har kuni ertalab yonib turadigan chiroqlari xuddi shu pastda joylashgan. Oldilarida va orqasida parktroniklar bor. Avtomobil 360 kamera bilan jihozlangan, kameralarni ham ko'rishingiz mumkin. 900 kilida ham misol uchun unaqa kamera akkuratni qilinmagan, lekin BYD hozirgi kunda chunki Tesla'ni sotuvidan ko'ra, ya'ni BYD butun kompaniyasi Tesla'dan ko'ra sotuvda o'tib ketgan, ya'ni dunyoda birinchi o'rin turibdi. Xuddi shu mashinalar elektrokar ishlab chiqarish va sotish bo'yicha BYD birinchi o'ringa chiqqan. Yon tomonidan kelsak, bu yerda biskluchovoy dosplari bor. Mana bitta kichkinagina biskluchovoy dos qo'yilgan. Bu narsa endi hamma mashinada bor.
Orqasi kelamiz, orqasi kelganimizdan keyin kichkinagina dvornikimiz bor. Orqa chiroqlarimiz juda ham chiroyli. Mana men bilan ko'rgan ulug'man ichkaridan juda ham chiroyli ko'rinyapti-da. Akalar ko'ryapsizlarmi? Juda chiroyli qilingan xuddi shu mashinamizni orqa faralari ham bitta baho berasizlar. Orqalarda ham parktoniklari bor va xuddi shu yerda kamerasi bor. Bitta bagajni ham ochib shu turgan joyda. Bagajni ochdik akalar. Bagajda bo'tsa, ya'ni GSR'dan mashina olganingizdan keyin sizlarga quruq mashina kelmaydi. Mana ko'rib turgan bo'lsangiz, bu yerda zavodsko poliklar bilan birga kelyapti akalar. Mana zavod poliklari bor, ko'rasizlar, zavod polik va shunga o'xshagan mayda-chuyda narsa. Mana orqasini ko'rsat. Mana o'xo, mana bu narsalar ko'p to'kib o'tdi. O'shaning uchun bu yerda hamma narsani olib ko'rsatmaymiz, lekin bitta ushimiz, mana bu yerda yana o'zini zaradkalari va keyin undan keyin mana balon teshilib qolsa, bu narsa o'lib qolsa, mana metr jidkisi bor, ya'ni shunday to'ldirib yurib ketaverasiz mana shu narsamizni. Bu yerda zaradkalarimizni, bu yerda ya'ni korobkada nimaligini topasizlar. Mana bu yerda yana mayda-chuyda narsalarimiz ham bor. Akalar, mana ko'ryapsizlar, idishlarni voy-voy, vashiy akkuratni qilib qo'yishdi уже. BYD mashina ishlab chiqarishni o'rganyapti mana. Mana shu idishni o'zini ham menga bersa, uyimni olib ketardim, tushunasizlar. Lekin xudo xolasa BYD chempion sotib olganimda o'zimga, keyin xuddi shunaqa idishli bo'lib chiqadi menda. Ну, приятно. Xitoydan keladi, kelganidan keyin ko'pchilik mashina sotadigan yo o'sha tadbirkorlar deymiz, endi birovga tuhmat qilmaymiz, kimdir yo boshqasi, xuddi shu inson shunaqa deya olmaymiz, lekin ko'pchiligini bilaman. Mana shu zavoddan berilgan narsani ko'pchilik o'zbekmizku, yonimizga urib qolamiz, chunki ko'pchilik shunaqa. Kela mana yon tomonda mana hozir xuddi shu bordyurdan tushamiz dedi, ko'rasizlar, qanday qanaqa tushadi. Sizlar uchun bordyur ustiga anaqa tikkasiga ham chiqib beramiz akalar, chunki bu mashinamiz krossover bo'lgandan keyin ko'pchiliklar bunaqa baland mashinalarni viloyat tomonlarda yoki bizani O'zbekistonning g'adir-budur yo'llari ko'p, o'shaning uchun shunaqa joylarda test qilib ko'rish kerak akalar. Bismillah. Spokoyno. Spokoyno akalar, ko'rasizlar, spokoyno. Bemalol chiqdi. Bemalol chiqib ketdi. Orqaga mana bemalol tushamiz. Anti spark nima durlar qilib yuribdi, lekin bizga farqi yo'q, bilasizlar, hamdo. Spokoyno tushamiz. Ko'rdinglarmi? Vashe spokoyno. Lishni ovoz eshitilayotgan, chunki pitlichka bu yerda joylashgan, ulug' u yerda kamera u yerda turibdi. Pitlichka mashinadan ichidan taqir-tuqur ovoz bo'lib ketdi, bo'layotgan bo'lsa, unaqa narsa bo'lmadi, akalar. Qo'zg'alishini ham tashqaridan bitta ko'rasizlar, ulug'ga aytamiz, bitta tushib turadi, bitta ulug'ni qo'zg'altirib beramiz, qanday ko'rishadi ulug'. Ha. Hozir hamma bosganini ko'rdi, tormozini so'raydi. Tormozi akalar, yomg'irli havoda ham juda ham zo'r ovoti tormozi. Chunki hozir mashinani tez qo'zg'alib ketyotdi, qo'zg'algandan keyin to'xtatish bor. To'xtatayotganda ham mashina juda ham yaxshi to'xtab beryapti. Tormoziga ham gap yo'q, chunki bu yerda oldida ham, orqasi ham diskli tormoz ham jihozlangan. Buni oldin ham aytdik. Mana mashinani haydab keldik, mana endi to'xtaganimizdan keyin ko'p paytda, misol uchun, esinglardan chiqib qoladi, to'g'rimi? Men o'zim Cobalt'lardan esinglardan chiqib qolib, parkovkaga qo'yish uchun bu joyga tushib ketayotgan bo'lasizlar, tushib ketayotganingiz esingizdan chiqib qolsa, mashinani eshigini ochib tushsangiz, misol uchun, xatar neutralniga qo'ysangiz ham mashina o'zi yurib ketib qoladi, to'g'rimi? Lekin bu yerda BYD'da shu narsani o'ylab qo'yishganki, mana mana bunday qilasizlar, eshigini ochdingmi? Ko'rdinglar, D dan P ga o'tib oldi. Parkingga o'tib oldi. Bittada mashina sirasi parkingga o'tdi. Mana yana bitta yurib ko'ramiz. Sizlar uchun mana D mashina yurdi, hamda qo'zg'aldi. Qo'lim rulda hech narsa tegmadi. Mana D da turibdi. Tablodan ko'rinyaptimdi. Tablodan ko'rinyapti-da. Tormizda oyog'imizda turibdi. Olamiz. Hamdoqsa bo'ldi, o'zi parkingga o'tib ketdi, tushunasizlarmi? Xuddi shu mashinani o'zingizga ravo ko'rarmi degan savol tug'ilayotgan bo'lsa, agar meni pulim bo'lsa, o'zimga ravo ko'rardim. Agar meni pulim bo'lsa, yoki в наличие olardim shu GSR gruppdan yoki o'zim zakaz qilardim. Nima uchun GSR gruppdan deyman? Chunki mashina arzon bo'ladi. Ismail uyalmasdan любой bittasiga chiqishlar mumkin, shu pastdagi nomerlarga telefon qilish ham mumkin. Okay, video yoqqan bo'lsa like bosamiz, yoqmagan bo'lsa dislike bosamiz, xudo xolasa bundan keyingi obzorda qanaqa mashina chiqish kerakligini pastda kommentariyada yozib qoldiramiz va video bo'yicha o'z fikringizni ham yozib qoldirishni unutmang, chunki bizga sizlarning fikringlar muhim va biz yil oxiriga qadar 1 millionga chiqishimiz kerak. Bizani birinchi marta ko'rib turgan inson obunachi bo'lmasangizlar, takor obuna bo'lib qo'yasizlar. Bizda eng takor moshni videolar avtobumda. Avtobum chunki bilasizlar-ku, nima? Kommentariyada yozib qoldiringlar, har doim bir va avtobum obunachilari inshaalloh bir bo'lib kelgan. Xudo xolasa siz obuna bo'lib qo'yganingizga hech qachon afsuslanmaysiz.